Alkerli'de izomerilerini görüp çıkamız. Alkerli'de 4 izomeri türü uçururken struktur izomeri, holat izomeri, sınıflar aro ve geometrik izomeri türleri. Struktur izomeriyani bize alkarlıda ya ki sikla alkarlı mavzusunu korup otkenimiz hal şunçaki esle otip etmemiz etilik ana mamakı madde keldi. Bunu adını bize buten bir deyimize buten bir. Şimdi şu anda uglerod zancarını özgertirse etilik bana mamakı hal etki özgertirse ve koşmanı bunu koysa bu madde şimdi özger vardı. Zancar özger ketti. Bu maddanın namı 2 metil propen soplanarken. Demek struktur izomeri bo'lishi uchun uglerod zanjiri o'zgarishi kerak ekan. İkincisi holat izomerida zanjir o'zgarmasdan qovuradi, balki qo'shboni holati o'zgaradi. Hozirgi modda ya'ni buten 1 o'zini olamiz. Buten 1 nega aynan bir bo'ldi? Chunki qo'shma birinchi uglerodda turibdi. Shuni hisobiga. Endi biz qo'shbon ikkinchisiga o'tkazadigan bo'lsak, bu buten 2 bo'lib qoladi. Buten 2. Bu yerda faqatgina biz qo'shboni holatini birinchi uglerodan ikkinchisiga o'zgartirib qo'ydik. Natijada yangi modda, yangi izomer hosil bo'ldi. Uchinchisi sinflar aro izomeri. Sinflar aro demak alkenlerin umumi formülası CnH2n bo'lsa, şu formülaga yana mos keladi sikloalkanlar. Sikloalkanlar. Demek şu formülaga ega bo'lgandan keyin bu sinflar aro izomer hosil qiladi. Aytaylik mana buten 1 turibdi. Buten 1 siklobutan bilan buni qo'shib bo'lmaydi endi. Siklobutan bilan sınıflar aro izomer modda hisoblanishi mumkin. Çünkü her ikkalasini umumiy formulası C4H8 hisoblanadi. Şu sınıflar aroga misol bo'ladi. Endi geometrik izomeri. Geometrik izomeri bir muncha boshqacharoq. Faqatgina alken yoki da alkadien sınıflarda uchraydi. Demak, qo'shboq tutgan uglevodorodlardagina uchrayotgan bu holati umumiy formulaga mana-bunaqa tushadi. Demak, qo'shboq tutgan uglerod atomlari o'zini erkin valentligiga har xil atomlar yoki atomlar guruhini joylashtiradigan bo'lsa, aytaylik mana bu yerda A, bu yerda B. Mana bu yerda A, mana bu yerda B. Bo'lib kelsa, o'shandagina geometrik izomeri uchrar ekan. Geometrik izomeri demak uglerod atomlarini 180 gradusga aylanishidan hosil bo'lar ekan. Tushunishimiz oson bo'lishi uchun birinchi bo'lib biz etilen degan moddani yozib oldik. O'sha alkenlarning birinchi vakili. Vodorod, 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 vodorod mana quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Endi bu holatda geometrik izomeri uchraydimi? Albatta yo'q. Chunki uglerod atomlari har ikkala valentliklariga vodorodlarni joylashtirgan. Bu holatda geometrik izomeri bo'lmas ekan. Ikkita demak, valentligiga bir xil narsa, bir xil atom joylashganligi uchun. Endi biz shu holatda vodorodlarning o'rniga metil radikallarni olib kelib qo'yilik. Mana ko'rinishda bo'lsin. Bu holatni mana biz aytishimiz mumkinki, geometrik izomeri bor bo'lgan moddaga misoldi. Bu moddani o'z birinchi nomlab olaylik. Bu 1, 2, 3, 4. 4 uglerodtan iborat bo'lsa, buten bo'ladi. Qo'shboq ikkinchida bo'lganligi uchun buten 2. Buten 2. Endi bizda qovatgan narsa nima bo'libdi? Ikkita bir xil radikal, ya'ni metil radikali, to'g'rimi? Har ikkalasi qo'shboqni mana shundan xayolingizda chizib o'tkazadigan bo'lsak, demak, yuqori tarafiga joylashyapti. Yuqorida ham metil, chap tarafda ham, o'ng tarafda ham har ikkala holatda ham yuqorida metil bo'ldi. Demak, bu holatimizda biz bu geometrik izomeriyani sis derkanmiz. Ya'ni ikkalasi bir xil bo'lganligi uchun sis buten 2.
Endi bitta uglerod o'zining holatini 180 gradusga o'zgartirsa, etilik bilan ma'lum qovotdi. CH3 S yoki vodorod qovotdi. İkinci uglerodumuz demak 180 gradusga aylanishi hisobiga CH3 endi nima bo'ldi? Ya'ni metil radikali pastga o'tib qoldi. Bu yerda endi xayoliy chiziq o'tkazadigan bo'lsak, ko'rasizlar, metil bittasi tepada, bittasi pastda bo'lib qoldi. Bunaqa holatni biz trans derkanmiz. Trans chiziqcha buten 2. Buten 2. Mana shunaqa holatda bizda geometrik izomeriya uchrar ekan. O'zimizga qoida qilib yozib olishimiz kerak. Demek modda geometrik izomeriya turi uchrashi uchun qo'shboq tutgan har ikkala uglerod bo'sh valentliklariga har xil atom yoki atomlar guruhini tutishi kerak. Yana qaytaraman. Demek modda geometrik izomeriya hosil qilishi uchun qo'shboq tutgan har ikkala uglerod o'z erkin valentliklariga har xil atom yoki atomlar guruhi tutishi kerak. Mana hozirgi buten 2 shunga yaqqol misol bo'ldi. Xo'p. Endi biz hozir ko'rib o'tganimiz sistrans izomeri, ya'ni bitta misol ko'raylik. Etilik bir mana modda kelsin. Xo'p, CH3 CH2 qo'shboq. Xo'p, CH3. Endi bu yerda vodorod bo'ladi, bu yerda vodorod bo'ladi. Bu moddani nomlovasi. Xo'p, qattan raqam qo'yishim kerak. Bu yerdami, bu yerdami? Albatta qo'shboq yaqin tarafdan, bu yerda. 1 2 3 4 5. Endi bu moddani nomini aytib olamiz. Demak, penten. Penten chiziqcha 2. Endi bu sis holatda bo'ldimi, trans holatda bo'ldimi? O'zingiz aytishingiz mumkin. Qanaqa holatda bo'ldi mana? Xayoliy chiziq o'tkazdik. İkita vodorod bir xil tarafda bo'ldi. İkita alkil radikallari yuqorida bo'lib qoldi. Bunaqa holatni biz nima deydik? Sis dedik. Sis penten 2. Endi shuni joyini o'zgartiradigan bo'lsak, CH3 CH2. Vodorod bu yerda, CH3 endi pastga tushdi. İkita vodorodlar qarama-qarshi tarafda va ikkita alkil radikallari ham qarama-qarshi tarafda bo'ldi. Bu holatda endi nima deymiz? Mana ixtiyor chizib o'tkazildi. Endi bu trans bo'ldi. Trans penten 2 deyilar ekan. Xo'p, menimcha tushunarli bo'ldi sis va trans holat. Endi agar uglerod, ya'ni qo'shboq tutgan uglerod vodoroddan tashqari ikkita har xil radikalga bog'lansa. Misol uchun hozir mana mana bu uglerodni e'tiborga olsak, bu uglerodimiz bitta qo'l bilan etildi, ikkinchi qo'liga vodorodni ushlayapti. Bu uglerodimiz bittasiga vodorodni, bittasiga metil ushlayapti, to'g'rimi? Har ikkala holatda vodorod vodorod bo'lib kelyapti. Shuning uchun biz buni sis va trans deb nomladik. Agar bizda hozir shu vodorodni o'rniga boshqa radikal kelgandachi, unda nima bo'lardi? Unda formulamiz azgina o'zgaradi. Shuni yozib qo'yaman, mana etilik. Bu A bo'lsin, bu B bo'lsin. Mana bu S bo'lsin, mana bu D bo'lsin. Ya'ni har xil narsalarni ushlayapti. Bunaqa holatni endi biz sis va trans degan so'zlarni Z va Y harflariga o'zgartirar ekanmiz. Z bu o'sha sisning analogi. Sis, Y trans holatni analogi hisoblanadi. Kitobda 10 sinf kitobida Z ni zusammen, ya'ni birga deb aytilgan, entgegenni qarama-qarshi degan so'zlar bilan aytilgan. Bu nemischa so'zlar, shuni bosh harflari olinibdi. Unaqa katta o'zgarish bo'lmaydi, hozir diqqat bilan qarab tursanglar tushunasizlar. Aytilik bitta modda olamiz mana. Mana mana holat bo'ldi. Bu moddani birinchi nomlab olaylik. Qanaqa nomlanish bo'ldi? Xo'p, qattan raqam qo'yamiz. Biz eng uzun, eng ko'p tarmoqlanganini olishimiz kerak. Xo'p, biz demak, bu yerdan boshlaymiz. Raqamlashni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Endi nomlaymiz. 3 metil
Tor 3 yıl. Asosiy zanjir 7 ta bo'ldi. Gapten. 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 Chiziqcha 3. Mana shunaqa holat bo'ldi. Endi biz e'tibor berdik. Bitta chiziq o'tkazamiz. Bitta chiziq o'tkazganimizda endi uglerodlarning radikallariga qarab bizi siz zusami ve entgegen degan sözü işletişimiz gerek. Qanaqa bo'ladi? Moleküler massası katta bo'lgan radikalni aniqlab olaylik. Demek, birinci çap tarafdagi turgan, qo'shib o'tgan çap tarafdagi turgan uglerodni katta radikalni solishtiraman. Yuqorisidagisi mi, pastdagisi mi? Albatta yuqorisidagisi bo'libdi mana. Propil radikal, moleküler massası kattaroq etilga qaraganda. Shuni oldik. Bu mana yuqorida joylashgan ekan. Bunisichi, ya'ni o'ng tarafda qo'shib tutgan ikkinchi mana uchinchi tartib raqamligi uglerod bo'libdi. Bu uglerodni molekulyar massasi katta bo'lgani etil hisoblanadi, metilga solishtirganda. O'shanda har ikkalasi bir xil tarafda joylashyapti, ya'ni yuqorida joylashdi. Molekulyar massasi katta bo'lgan radikalni shuni inobatga olib, bu holatni biz nima der ekanmiz? Sis analogi, ya'ni Z harfi bilan aytilar ekan. Z chiziqcha 3 metil, 4 etil, gepten 3. Agar shu yerda joyi o'zgaradigan bo'lsa, u Y'ga o'zgarardi. Shuni chizib olaman, yana qaytadan, faqat joyi sal o'zgaradi. Bu holat. Bu holatni nima deymiz endi? Bu holatni endi entgegen Y bo'ladi endi bu. Y chiziqcha 3 metil 4 etil gepten 3. Mana bunaqa holat bo'ldi. Ya'ni molekulyar massasi katta bo'lgani bu yerda tepada bo'lib qoldi, ikkinchisida pastda bo'lib qoldi. Shuni hisobiga bizda bu Y hosil qildi. Sizlarda tabiiy ravishda savol paydo bo'lgan bo'lsa kerak. Nega oldingi misollarda biz etdik? Masalan, metil bilan metil kelganida, mana metil bilan metil har xil tarafda kelsa, trans dedik, bir xil tarafda kelsa, sis dedik. Nega hozir mana mana bitta ikkita etil bir xil tarafda kelyapti deb, misol uchun mana mana bitta etil, mana bu yoqda ham etil. Bir qaraganda sis holatga o'xshab tuyulyapti, to'g'rimi? Lekin bu yerda sis va trans holatni sal boshqacharoq ko'rinishi. Har xil radikal kelyapti, bu yerda vodorod yo'q. Vodorod bo'lganida har ikkala holatda ham mana bitta metil o'rniga ham vodorod yoki propil o'rnida ham vodorod bo'lganda unda o'sha aytgan yo'limiz ishlardi. Bu yoqda etil molekulyar massasi katta bo'lib kelyapti. Bu o'ng taraf uchun, chap taraf uchun molekulyar massasi kichkina radikal sifatida qaralyapti. Shuning uchun bu yerda sis trans izomeriya ketmas ekan. Garchi etilni bir xil bo'lsa ham. Manimcha fikrim uchun tura oldim. Yana bitta misol ko'raylik. Quyidagi moddaga e'tibor beringlar. Birinchi bo'lib bu moddani nomlab olsak, raqam qo'yishimiz kerak. Demak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raqam qo'ydik. Endi qanaqa radikallar turgan bo'lsa aytamiz. Demak, 3 metil 4 brom 7 ta bo'ldi gepten. Gepten chiziqcha 3. Mana bunaqa modda bo'ldi. Endi bu hozirgi holatimiz sismi, transmi yoki de entgegen yoki zusammimi, qaysi biri? Uni bilish uchun biz molekulyar massasi katta bo'lgan radikalga qarab e'tibor berishimiz kerak. Chap tarafdagi uglerodda qaysi birini molekulyar massasi katta? Masalan, mana bu yerda uchtali radikal keldi, ya'ni C3 H7 propil radikal. Propil radikalning og'irligi 43 gram keladi. Tegida brom turibdi. Brom og'irligi 80 kelaman. Keling shuni yozib qo'yib, molekulyar massalarni yozamiz. Albatta, bu yerda brom og'irroq. Shuning uchun biz bromni mana belgilab oldik. Mana holatda buni og'irligi 29, buniki 15. Buni yozmasam ham bo'lardi. Shuni uglerodlar soniga qarab turib aytish mumkin. Bu yerda og'irrog'i etil. Mana. Endi nima bo'ladi bu yerda? İkkita har xil tarafda keldi, to'g'rimi? İkkita molekulyar massasi og'ir bo'lgan radikallarimiz. Shuning hisobiga bu bizda bo'lar ekan entgegen holat.
entgegendimi 3 metil torbrom gepten 3 maddası boldu. Şotta agar etil pas geçirdigen bosa o sis halatke otup aladı. Yani sis halatını bizi zusammen dıp etarkenmiz. Hop, geometrik izomeriya şu. Bizge en kop kere boladigen narsa radikallarını doğru koyuş ve doğru yazış. İzomeri yazıyorken de siz trans izomeri bar yok ki yokluğunu tez de anıqlayıp geçiş için bizi bir iki de kaydalarını yaşla bir istap basayı buldu. Demek uglerod radikalı demek koşbağ deyilik on sonra buluş için. Koşbağ. Eğer birinci uglerodda cahileş edigen bu ise geometrik bu miydi? Geometrik izomeri bu miydi? Çünkü bu tanımı mantı vadarot, mantı vadarot. Mana mana uglerodimiz talabga javob beradi. Etilik mana bitta vodorodi bor, ikkinchi qo'li bilan etilni tutyapti. Bu uglerodimiz esa vodorod bilan vodorodni ushlayapti. O'z-o'zidan ikkita har xil atom bo'lmay qolyapti. O'sha etilgan talabga mos kelmaganligi uchun geometrik izomeri kuzatilmas ekan. Va yana bitta holat bor. Yana bitta holat bor. Mana bunaqa kelib qoladigan holatlar bor. Bu holatda ham bo'lmaydi. Nega bo'lmaydi? Chunki mana mana bu uglerodimiz talabga javob bermayapti. Nimaga talabga javob bermaydi? Chunki bu yerda metilni, bu yerda ham metilni ikkita bo'sh valentliklariga bir xil narsa, ya'ni bir xil metil radikalni ushlayapti. Shuning uchun bu yerda geometrik izomeriya kuzatilmaydi. Bunaqa holatda ham. Mana bu uglerodimizda vodorod bilan metil kelyapti. Mana mana o'ng tarafda turgan qo'shboqning o'ng tarafda turgan uglerodda demak geometrik izomeriyani o'sha talablarga mos keladigan holat, lekin mana chap tarafdagi uglerodda esa ikkita bir xil metil bo'lganligi uchun geometrik izomeri kuzatilmas ekan. Xo'p, mana shu ikkita holatni yaxshilab eslab qolinglar. Misollarda ko'pchiligiga izomer yozayotganingizda shuni hozir misolda ishlaymiz. Xo'p, endi umuman tushundik-a, demak, zanjirni tushundik, holatni tushundik, sinflar aroni va geometrikni. Hozir sinflar aroni bizga kerak emas. Çünkü buna bize siklal kalla mazusta yazıp ot bölgemiz. Bize ki fazla kere satır açsak kızını izomeriyaları. Sınıflar aradan taşkar. Hop, birinci. Bize umumi zancirini yazıp aldık. Bana tort duyuyordu. Koşbağını koyduk bana. Normal bir tam sırası bu buten çizikçe bir bol. İkinci madde. Zanjirni o'zgartirmasdan turib, faqatgina holatni o'zgartiraman. Bu nima bo'ldi? Bu ten 2 bo'ldi. 3-chi izomeriya 1 2 3 4. Agar qo'shboqni mana bunga qo'ysam nima bo'lib qoladi? Yana bu ten 1 ni o'zi bo'lib qoladi, to'g'rimi? Ya'ni 1-chi bilan 3-chi modda bir xil bo'lib qoldi. Bu izomeriya emas. Izomeriya emas. Shuning uchun biz nima qilamiz? Buni tashlab ketamiz. Mana nomerni o'chirib qo'yaman. 3-chi nomer qilamizda endi zanjirni qisqartirishga o'tamiz. Zanjirni qisqartirdik, radikalni mana ko'rinishda qo'ydik. Endi qo'shboqni xolasi xolamasi birinchi uglerodga qo'yamiz. Endi bu holatda endi sanaydigan bo'lsak, nomlaydigan bo'lsak, demak 2 metil propen hisoblanar ekan. Bu yerda propen 1 deb aytib o'tish shart emas, chunki bu yerda qo'shboq faqatgina birinchi uglerodga tushadi. Boshqachasi iloji yo'q. Endi sanab olamiz. Mana hozir 3 ta bo'ldi. Zanjir va holatni qo'shganimizda 3 ta. Endi geometrik bor yoki yo'qligini qarab chiqamiz. Xo'p, birinchi moddamizda geometrik izomeriya kuzatiladimi? Kuzatiladimi? Albatta kuzatilmaydi, chunki nima bo'ldi? Mana mana birinchi uglerodimiz talabga javob bermadi. Ya'ni ikkala holatda ham vodorodni ushlab turibdi. Shuning uchun bunda geometrik yo'q ekan. Ikkinchi moddamizda bo'ladi geometrik izomeri. Agar tasavvur qilsangiz, birinchi yozgan moddamiz sis buten 2 deb yozgan bo'lsak, endi biz mana bitta plus qo'yib qo'yamiz, bu trans uchun bo'ladi. Tushunasizmi? Demak, modda sis yoki trans izomeriga ega bo'ldimi? Albatta shunaqa holatda bo'ladi. Ko'pchilik o'quvchilarimiz birinchi holat buten 2, ikkinchisi sis buten 2, uchinchisi trans buten 2 deb qabul qilishar ekan. Yo'q, unaqa emas.
modda geometrik izlemeye ege bo'lsa sis bo'ladi, trans bo'ladi. Bo'ldi, tamam. Prosta bu ten 2 degan narsa yo'q. Shuning uchun hozir biz yozgan holatimiz izomeriyada yozib ketgan holatimizda sis qabul qilsak, bitta plus nima uchun qo'ydim? Trans uchun qo'ydim. Xo'p, demak bitta geometrik izomeriya bor ekan. 3-chi moddada geometrik izomeriya yo'q. Nimaga yo'q? Chunki bu yerda mana mana bu uglerodimiz o'ng tarafda turgan uglerodimiz 2 ta metil ushlayapti. Chap tarafda turgan uglerodimiz 2 ta vodorod ushlayapti. Qo'shma chetda bo'ldi. Keldimi? Bo'ldi. Siz buni geometrik yo'q ekan deb ketursa ham bo'lar ekan. O'shanda jami izomeriya demak soni 4 ta. Demak S4H8 da 4 ta izomer bor ekan. S5 ham birgalikda qilamiz. S6 o'ziligi bo'ladi. Hop, S5 H10. Hop, birinchi izomeri 1 2 3 4 5. Qo'shmoqni bunga qo'ydim. Pen ten 1 bo'ldi. İkincisi 1 2 3 4 5. Qo'shmoqni ikkinchisiga ko'chirdim. Pen ten 2 bo'ldi. Hop, uchinchisi 1 2 3 4 5. Agar men hozir qo'shmoqni ma'nisiga ko'chiradigan bo'lsam, tasavvur qilinglar, mapga ko'chiradigan bo'lsam nima qoladi? Yana pen ten 2 ni o'zi bo'ladi. Shuning uchun bunaqa holat bo'lmas ekan. Men zanjirni nima qilishim kerak endi? Qisqartirishim kerak. Mana bunaqa holatga. Hop. Bitta qo'shmoqni qo'ydim. Endi nomlaymiz. 2 metil. 2 metil buten 1. Hop. 4-chi moddamiz 1 2 3 4. Uglerod zanjiri o'zi qovatdi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, faqatgina qo'shmoqni o'zgartirdim. Nima bo'ldi bu endi? 2 metil buten 2 bo'ldi. 5-chisi 1 2 3 4 5 mana qo'shmoqni mana mamnisiga qo'ydim. Endi raqamlash, raqamlash qaysi tarafdan bo'ladi? Chap tarafdanmi, o'ng tarafdanmi? Albatta o'ng tarafdan, qo'shmoq yaqin tarafdan. Bu holatni nima deymiz endi? Demak, 3 metil bo'ldi bu. Bu ten 1. Xo'p. 6-chisi. Endi mana zanjirni o'zgartiradigan vaqt yetib keldi. Zanjirni o'zgartirsak qanaqa bo'ladi? Uchtoglerod. Mana bunaqa holatda bo'lsa, ikkita radikalimiz bo'lsa, agar qo'shmoqni mana bunaqa holatga qo'ysam, nima bo'lib qoladi? Nima xatolik yuz beradi? Zero o'quvchilar o'rtadagi uglerodni 5 valentli bo'lib qolganini ko'rgan bo'lsa kerak. Bunaqa bo'lsa, demak, bizi umumiy qoidamizga zid bo'lib qoladi. Aytuvdikki, uglerod doim 4 valentli bo'ladi, 5 valentli bo'lishi mumkin emas. Bunaqa modda yo'q ekan, demak. Demak, 6-chi izomer o'z-o'zidan bo'lmadi. Xo'p, yana qanaqa izomer bo'lishi mumkin? Etil bilan izomer hosil qila olamizmi? Etil bilan, ha? Mana bunaqa holat bo'lsa. Qo'shmoqni qatiga qo'yamiz endi. Qo'shmoqni ham qo'yib ko'raylik. Nima bo'lib qoladi bu? 1 2 3 4. Ya'ni 2 metil buten 1 bo'lib qoladi. 2 metil buten 1 mana mana 5-chi moddada yozgan ekanmiz. Demak, bu ham izomer emas. Men o'sha iloji boricha sizlar yozishingiz mumkin bo'lgan moddalarni yozib ko'rdim. Demak, hozir boshqacha izomer chiqmasligini mana o'zingiz ham guvohi bo'ldingiz. Endi qiladigan ishimiz nima? Yana sis trans bor yoki yo'qligini tekshirib olamiz. Birinchi moddada bo'lmaydi, chunki nima bo'ldi? Qo'shboq eng chetdagi uglerodda joylashdi. Penten 2 da bor. Penten 2 da bor. To'g'rimi? Mana vodorodli, mana vodorodli deb qabul qilsak bo'ladi. Har xil radikallarni ushlayapti atomlar guruhi. Demak, bor deb oldik. Keyingisi demak, 2 metil buten 1 da yo'q, chunki nima bo'ldi? Vodorod bilan vodorod bo'ldi. To'g'ri kelmadi. Xo'p, 4-chi moddamiz 2 metil buten 2, bunda ham yo'q. Nimaga yo'q? Chunki ikkalasida metil ushlayapti. Mumkin emas ekan. Keyingisi 5-chi moddamiz 3 metil buten 1. Bunda ham bo'lmaydi. Nimaga? Chunki ikkalasida bir xil vodorod ushlayapti. Ya'ni qo'shboq eng chetki uglerodda kelgan. Xulosa, demak, bitta geometrik izomeri turi bor ekan. O'shani qo'shadigan bo'lsak, 5 tagi bitta jami 6 ta izomer bo'ldi. Hop. Vazifa o'zingiz uchun S6H12 ni
izomerlarini yozish.